Manfaat ko'radi xolos azizlar. Azizlar 2022 yili 2 milyar 944 million so'mlik. Assalomu alaykum. Men Shavkat Bekjahonning onasiman. Bolajon xayriya fondi bizga 4 million 300 dori-darmon yetkazib berishdi. Assalomu alaykum. Rahmatli aka, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Charchamayapsizmi? Aka, katta rahmat. Pul tushdi plastikka. Men dorini oldim. Assalomu alaykum. Men Uskanboyev Dilyorbekning onasi. Bolajon dunyosi, rahmatli aka. Sizlarga kattakon rahmat. Meni bolam uchun 4,5 million so'mlik dori-darmonlar olib berishdi. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum. Men Abdulqosim Shohjahon oyisiman. Bolajon dunyosi xayriya fondi bizga 5 million so'mlik dorilar olib berishdi. Hammalaringizdan rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Qilgan ehsonlariga Alloh dargohida qabul qilsin. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli xalqimiz. Mana bugun qizim bilan, farama qizim bilan Moskvaga keldik. Hozir biz bizning ko'ngil yaraqligi markaziga mana yo'l qidirdik. Xudo xohlasa davolanishni bugundan boshlaymiz. Xudolarning yordamlari bilan keldik. Rahmatullohga sizga katta rahmat. Menga kecha bir onaxon O'zbekistondan telefon qilib iltimos qildilar, o'g'lim bor shu navaramda Rossiyaga. Ham hojati yo'q, mana ko'rib turibsizlar. Alloh mana yaxshi rezultat bor. Operatsiya yaxshi o'tibdi dedi doktor. Tizzangizga biroz boshimni qo'yay. Alla aytib bering. Charchadim ona. Sinovlar ko'p ekan. Mening boshimda qadrimga yig'ladim. Qadrimga ona, qadrimga yig'ladim. Qadrimga ona. Sinovlar sochimning tolasidan ko'p. Ba'zan lol qolaman sabrimga ona. Sinovlar sochimning tolasidan ko'p ba'zan lol qolaman sabrimga ona bariga jim ko'nib deya asta xo'p qadrimga yig'ladim qadrimga ona qadrimga ona qadrimga yig'ladim
bazen yığlagim ohlarım biladi Alloh yagona kulgim kelar bazen bazen yığlagim ohlarım biladi Alloh yagona ona müştek yüreğimde derdim çok derdim sizge çok dersene ait olmam ona kadrimge yığladım kadrimge ona kadrimge yığladım kadrimge ona Yıkılsam kolumdan tort güçler yok Ketmedi yolumu toz güçler yok Yıkılsam kolumdan tort güçler yok Ketmedi yolumu toz güçler yok ona aytmasam dardimni sezguchlar yo'q ayting qandoq chiday ne qilay ona qadrimga yig'ladim qadrimga ona qadrimga Onamga olib bordim. To'rtta kulchanon. Bolangga olib bor dedi ya onam. To tonggacha yig'ladi osmon. Uning bilan yig'ladim men ham. Ko'zlariga tikildim qarab. Bu ko'zlarda turardim o'zim. Sochidagi qormidi? Yo Rabb, qayerlarda edi ya ko'zim. Kimlardandir xabar olaman. Ish ham qursin, yumush ham qursin, men notavon, yomon bo'laman. Ona jonim, ko'p umr ko'rsin. Men negadir asal olmadim. Yo olgani yo'qmidi pulim, kimlargadir sovg'a bir quchoq. O'z onamga yo'qmidi gulim. Alla kimga qilgan sovg'amiz hatto ochilmaydi, pisand bo'lmaydi. Xursand bo'lsin deya tuqqan onamiz bir juft paypoq olish esga kelmaydi. Min notavon, buyuk notavon, yolg'izimsiz, otamdan qolgan azizimsiz, mening onajon, dardlar tortib, charchagan, qolgan. Opa ukalardik kechirdik hayot
Kuddu opam deyin ahval soraman. Siz meni validem, onam siz hayhat. Men sizni, men sizni judayam yaxshi ko'raman. Onamga olib bordim 4ta kulchanon. Bolangga olib bor dedi ya onam. Tongacha yig'ladi osmon. Tongacha yig'ladi osmon. Uning bilan yig'ladim men ham. Boshimga ishchi mana uzum ota bo'lib bolamga kunda eslab mi bora deyman qiyin bo'lgan ekan otamga yigit boshimga ishchi mana uzum ota bo'lib bolamga kunda eslab mi bora deyman qiyin bo'lgan ekan otamga Turda çopon tayağı, on balanın rızkı atamağı. Turda çopon tayağı, on balanın rızkı atamağı. Yetmişide ağrır ayağı, kıyın bulgen iken otamge. Yetmişide ağrır ayağı, kıyın bulgen iken otamge. Bo'lgan ekan otamga Charchoq torsa hayol o'lchasi soyabon yantoq kulchasi Charchoq torsa hayol o'lchasi Bal yantak külçesi Körpeçesi eski şolçası Kıyın bulgen iken otam gel Kıyın bulgen iken otam gel Yetti kızı uzaklarda Koysa koyar yokla bir yılda Var umrunu otkaz gel kırda Kıyın bulgen iken otam gel Kıyın bulgen iken otam gel Yigit başım gel işçü mana Uzun ota bulup olam gel Künde eslep mi bara deymen Kıyın bulgen iken otam gel Kıyın bulgen iken otam gel eslab mi bora deyman qiyin bo'lgan ekan otamga qiyin bo'lgan ekan otamga xudo bitta osmonda
18 ming olam bor. Quyosh birday nur sochar, nur bor demak soyam bor. Suyanchig'im, tayanchim, otam dayin qoyam bor. Men baxtiyor odamman. Muniskina onam bor. G'am g'usorim, g'amnokim, tojim erur boshimda. Duojoyim, jannatim, marjonim ko'z yoshimda. Kasal bo'lsam tunu kun parvonadur qoshimda. Men baxtiyor odamman. Muniskina onam bor. Xafa bo'lma qo'y bolam deb ko'tarar ko'ylimni. Duo qilib saharlar ravon qilar yo'limni. Pahlavonim, polvonim deb suyuvchi o'g'limni. Men baxtiyor odamman. Muniskina onam bor. Malham bo'lay dardiga, gilam bo'lay poyiga. Armonim yo'q, qo'yolsam hurmatini joyiga. Yuzga kirib bosh bo'lsin farzandlarim to'yiga. Men baxtiyor odamman. Muniskina onam bor. Ovozi kanal uchun Shirin Zavonimdan maxsus. Assalomu alaykum, azizlar, yaxshimisizlar? Bolajon dunyosi, xayriya fondi, Imranbus kanali, sahot pesha biz uchun qadrli bo'lgan bizning qadrdonlarimiz. Oilalaringiz tinch, sog'salomat bo'lsin doim. Mana azizlar, 1 yil davomida 2022 yil 1 yil davomida siz azizlar bilan imkon darajasida ozmi ko'pmi bo'lsa ham shu bemor, muhtoj sharoiti og'ir bolajonlarga yordam berib keldik birgalikda azizlar. Bundan juda ham xursand bo'ldik o'zimiz ham, bemor bolajonlarimiz ham, shu muhtoj insonlarimiz ham barcha sizlardan xursand azizlar. Har doim xalasizga duoda. Azizlar 2022 yili 2 milyar 944 million so'mlik moddiy yordam ko'rsatildi azizlar. Bunda albatta bizning hamkorlarimiz, homiylarimiz, sahot beshi insonlarimiz sabab shunchalik mablag' mana yordam qilindi. Asosan chet elda davolanadigan bolajonlarimizga Hindistonda, Rossiyada, Turkiyada shu og'ir kasal bo'lgan bolajonlarimizga yordam qilindi azizlar. Undan tashqari bizda bilasizlar oqqon kasal bolachalarimizga shu onkologik kasal mana rak bolachalarimizga DTSP va barcha mana yurak parvog mana endi har xil kasallik bilan og'rigan bemor bolajonlarimizga birgalikda mana yordam berib keldik. Ularda mana o'zlaringiz mana YouTube kanalimizni ham ko'rib bordilaringiz. Telegramda Bolajon dunyosi xayriya fondi guruhimizni ham mana kuzatib boryapsizlar azizlar. Undan tashqari har kunlik dori-darmonlarga, kiyim kechaklar, oziq-ovqatlar azizlar. Ayrim hollarda shu boquvchisi yo'q singillarimizda farzandlari bilan shu ijara haqqini to'lab berishlariga ham yordam berib kelyapmiz azizlar. Bu albatta hammasi sizlarning ehsonlaringiz, yordamlaringiz, zakotlaringiz sabab Allohga shukr barchasi bo'lyapti. Azizlar, bu yil bittikda bemor bolajonlarimizni aytib o'tib ketaman. Mana Sirdaryolik Madina bonu, Andijonlik Soliha bonu qizchalarimiz, yurak jarrohlik amaliyoti Hindistonda bo'lib o'tdi. Rossiyada mana Toshkentning Yeva degan qizchamiz, kichkintoygina 4 oylik qizchamiz, Allohga shukr operatsiyasi yaxshi bo'ldi. Rossiyada mana Muharram oy degan bizi shu qizchamiz bor edi. O'zi marg'ulonlik, lekin rak kasalligida Allohga shukr Rossiya davlatida bori davolanishiga imkon darajasida yordam berdik. Mana hozir juda ham yaxshi. Holati ham juda ham yaxshi azizlar. Marg'ulonlik yana bir kichkina qizchamiz bor. Shu Rossiyada Bloxina klinikasida mana bir 4-5 marotaba borib davolanib keldi. Juda ko'plab insonlar yordam berdi, boshqa fondlar ham yordam berdi azizlar. Azizlar, shunaqa ko'plab bemor bolajonlarimizga asosan yordamda amalga oshirdik. Toshkent mana gematologiya shifoxonasida
Şu viloyatlardan borib Buxoro, Samarqand, Xorazm, Toshkent viloyati, Farg'ona, Andijon, Namangan, Qoraqalpog'iston, umuman barcha viloyatlarimizdan kelgan bemor, oqqonga chalingan, shu bemor bolajonlarimizga dori-darmonlariga, yashash sharoitlariga, oziq-ovqatlariga juda ham yaxshi yordamlar bo'ldi azizlar. Endi azizlar bir narsani aytib o'tib ketsam, bu juda ham bir yaxshi bo'ladi, menimcha. Ko'pchilik baribir shu bizi bolajonlarimizni YouTube kanalimizda yoki Telegram guruhimizda shu videolarini, rasmlarini joylab boryapmiz. Ko'pchilik insonlar bari bee'tibor bo'lar ekanizlar. Mayli endi bular ham bir kun mas bir kun baribir e'tibor qilar. Buni gapirishimdan maqsad bu bizdan yordam so'ragan insonlar sizdan, mendan doim umid qilib, Allohdan so'rab qanaqadir yordam bo'larmikan degan maqsadda shu video murojaat yoki rasm yuborishadi azizlar. Shunga ozgina bo'lsa ham e'tiborli bo'lsak, bundan juda ham u bolajonlarimiz ham, onalari ham xursand bo'ladi. Fondimizga yordam berib kelayotgan 80% dan ko'proq bemor bolajonlarimizda ming afsus otalari yo'q azizlar. Bular yetim onalarning o'zi qiynalib yurbosa ham mana davolatib kelyapti azizlar. Shuning uchun har bir qo'ygan bir videolarimizga bir ma'lumotlarimizga e'tiborli bo'lsalaringiz bundan xursand bo'lamiz. Azizlar, undan tashqari mana kichkintoy Saxot pesha bizi bolajonlarimiz bor. Toshkentlik mana Yusuf qori degan bir kichkintoyina bir 4 yoshlik bolajonimiz bor. Har doim ehsonlarda faol bo'ladi. Yusuf qori nima qiladi bilasizlarmi? Yusuf qori uyda o'zi shu mana o'shaga mana qutilarda azizlar mana. Shu bizi Yusufjon o'g'limizda pul yiqqan qutisi azizlar. Shunaqa qutilarni yig'adi, sikochlarida ichiga o'zi dadasi bergan, buvalari bergan, onasi bergan, aka-ukalari bergan shu yo'lkiraga yoki shirinlikka bergan pullarni azizlar shu qutiga tashlab, shu bemor bolajonlarimiz uchun deb mana o'sha ikkinchi marotaba bizga mana yuborib qo'yibdi. Sizu biz azizlar yoshimiz ulug' to'g'risi hech kimni majburlash yo'q, lekin biz ham hech bo'lmasa bir oyda bir marotaba bir kunlik shu ovqatlanadigan pulimizda yoki biror narsaga bir sarf qiladigan pulimizda shu bemor bolajonlar uchun deb Telegram kanalimizda yoki YouTube kanalimizda qo'yilgan hisob raqamlariga agar ehson qilsalaringiz juda ham ko'pchiligimiz to'g'risi bir katta ishlar qilishga, katta yordam berishga biz imkonimiz bo'ladi azizlar. Mana shu toshkentlik 4 yoshli Yusufjon degan o'g'limiz mana shunaqa bir ehson mashaqa ehson quti deymizda buni endi azizlar. Mana bu yerdan bor yana bittasi mana azizlar. Bu ham xuddi shunaqa mana. Shu Yusufjon o'g'limizdan yuborilgan bizi nimalarimiz. Mana bizi fondimizdagi bemor bolajonlarga shu ehsonlar azizlar. Buni keyin bir ochib ko'rsataman sizlarga. Azizlar, hozir mana bu videoni oxiriga yana joylab qo'yaman. Farg'ona viloyatining o'zidan hozir 4 nafar oqqonga chalingan bolajonlarimiz bor. Fatima xon bor, Abdul Vojid bor, So'xlik, Qo'shtepali Malika xon bor azizlar, Bog'doddan yana Narimonjon bor. Narimonjon So'xdan ekanizlar, So'xdan. Bu bolajonlarimiz oqqonga chalingan azizlar. Umrini eng ko'p qismini shu shifoxonada o'tkazadi. Shuning uchun e'tiborli bo'lib, sizlar qilgan ehsonlaringiz bularga juda ham katta yordam bo'ladi azizlar. Kimdir homiylik qilaman yoki zakot beraman desa, har doim biz fondimizda ota-onani nomerlarini shu homiylarimizga, zakotchilarimizga yuborib qo'yganmiz. Undan tashqari bilasizlar, mana yaqindagina Andijonlik Hasan Husan degan ko'zi ojiz bolajonlarimizda Toshkentda mana yordamchilarimiz Akmaljonlar oborib Hasanboyda ko'zini, o'ng ko'zini operatsiya qildirib keldi. Hasanboyda ota-onasi ko'zi ko'rmaydilar, ko'zi ojiz, ko'zi ojiz. Husanboyini ham ko'zi juda ham haligi oldin nomiga ko'rgan, lekin u ham ko'rmay qolgan. Shu vaqtda Hasanboy ota-onasini ham, Husanboyni ham o'zi doim qo'lida yetaklab magazinga boradimi, maktabga boradimi, qayerga borishdan qat'iy nazar, shu 3 nafar insonni
Hasanboy bir bitta ko'zi bilan yetilib yurganizlar. İnşallah og'irligi sabab operatsiya qildirilmagan vaqtida mana Allohga shukr juda tezlik bilan Toshkentda o'ng ko'zi operatsiya bo'ldi Hasanboydan. Hozir mana Hasanboy juda yaxshi, salomatligidan xabar olib turibmiz azizlar. Endi Husanboyda ko'zini ham fevral oyida operatsiya qildirishimiz kerak. Aslında bana ko'ryapsizlar qanaqa ishlar bo'lyapti. Endi hammasini YouTube kanalimizda yoritib borishga to'g'risi vaqtimiz ham yo'q, imkoniyatimiz ham yo'q. Shu borini sizlarga ko'rsatib boryapmiz imkon darajasida. Imran o'z kanalini ham iloji boricha shu obuna bo'lib, shu ko'proq bir insonlarga yetkazib berib, bir tanitadigan bo'lsak, bundan faqat shu bolajonlarimiz bir manfaat ko'radi xolos azizlar. Keyin bilasizlar bu yil o'zida Farg'ona viloyatida bir ko'zi ojiz singlimizga ikkita qizi bilan uch xonali kvartirani juda ham bir jihozlari bilan hadya qildik. Allohga shukr. Farg'ona viloyatida 5 bola qishlog'ida mana 2 nafar qizi bilan yana bir singlimizga 4 xonali juda ham bir chiroyli bo'lgan imoratni mana hadya qildik. Bu ham Allohga shukr sizlar sabab. Qashqadaryoda mana Hasan Husan degan egizak bolajonlarimizga ham 3 xonali mana juda ham chiroyli uyni mana topshirdik azizlar. Andijon viloyatida bir xonali uy bo'lsa ham mana bir singlimizga shu uyni qurib berishga mana harakat qilib, uni ham Xudo xolasi yaqin kunlarda topshiramiz. Azizlar 1 yil davomida mana juda katta yordam bo'pti. Bu 2 milliard 944 million so'm bu juda katta yordam azizlar. Bunun içinde kim keçeler, doğru darmanlar, az avukatları, şu uy loyihalarimiz, şu nogironlar bog'chasiga olib berilgan barcha-barchaligi, şu moddiy yordamlarimiz, undan tashqarida Farg'ona gematologiya bo'limi bor. Farg'onada viloyat ko'p tarmoqli bolalar shifoxonasida gematologiya bo'limi bor. Şu gematologiya bo'limiga ham 20 dona ona bola uchun divan karavotlar, xaladilliklar, muzlatgichlar, azizlar, har xil bir jihozlarda yordam berib, mana shu qiynalmasligi uchun bir imkoniyat yaratib berdik azizlar. Farg'ona viloyati onkologiya shifoxonasida bolalar bo'limiga muzlatgichlar bor berildi azizlar. Imkon darajasida dori-darmonlarga yordam qilindi. Endi xudo xolasi 2023 yili mana bugun hozir 5 yanvar mana shu hisobotlarni sizlar bilan bir berib, sizlar bilan bir bo'lishgim keldi. Odamiylik mukofotiga mana o'tgan yil ham, bu yil ham aniga bir munosib topildik azizlar, bu albatta sizlarning mukofotlaringiz. Endi 2023 yil xudo xolasa yanada ko'proq shu ehsonlarimiz, xayrlarimiz bilan shu bemor, muhtoj insonlarga yordam berishlik hammamizga nasib qilsin. Azizlar, hammalaringizni Alloh uchun yaxshi ko'ramiz. Oilasalaringiz tinch bo'lsin, sog'-salomat bo'lsin. Nimaki niyatlaringiz bo'lsa, inshaalloh ijobat bo'lsin. Musofirdagi, yurtimizdagi barcha bizning qadrdonlarimizni haqlariga doim duoda bo'lamiz. Oilasalaringiz tinch bo'lsangizlar, umrlaringizga, rizqlaringizga, mollaringizga barakotlar to'ysin inshaalloh azizlar. Xudo xolasa berguvchi qo'llardan bo'lib, hech qachon kasal bo'lmasdan, dard chekmasdan shu dardmand insonlarga, muhtoj insonlarga har doim imkon darajasida az mı köp mü yordam berişlik hamamızı nasip kısın. Allah'ta nazardan komik yazdılar. Allah aziz kıyam bandalardan buluyla yazdılar. Hazır bu videomuzda bir tür 5 nafar barajanımızda ilacı barışı resimleri, videolarını az yine bu sence alıp koyamayın. Bir itibar bu meseleleriz bundan kursan bulamız. Şu bizi hoş geldin. Şintoy barajanımız bana Yusuf Can'da ihsanlarını Huda Halası Akmelcan'a tavşırıp koyamayın. Şu Yusufjon bolajonimizni ham haqlariga duoda bo'lasizlar. Iloyim ota-onasi shu bolajonimizni ham rohatini ko'rsin. Undan tashqari mana Robiyaxon qizchamiz bor. Istora shu singlimizda qizlari Robiyaxon qizchamizga xuddi shunaqa mana bir ehson quti qilib o'zi berilgan pullarni yig'ib shu bolajonlarimizga yuborib qo'ygan. Ayrim vaqtlar biz kattalar kichiklardan ibrat olsak bu yaxshi bo'ladi. Bu hech qanaqa yomon tomoni yo'q. Shuning uchun ihsonlarda bir bardavom bo'lib, yaxshi amallarda, yaxshiliklarda bir bardavom bo'lishlik hammamizga nasib qilsangizlar. Bu yaxshi niyat.
Nimaga ki agar biz kimdandir bir muhtoj bo'lib, narsa so'ragilik qilmasangizlar, hech qaysi birimizdan. Alloh kamolasizlarni omon qilsin. O'zlaringizni ehtiyot qilasizlar. Musofirdagi, yurtimizdagilar, barcha-barchalaringiz, oilangizda, yaqinlaringiz bag'riga sog'likda, salomatlikda kelishlik hammamizga nasib qilsin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'linglar. Azizlar, shu mana bizni ofisimiz. Bu ofisimiz degan şu tadbirkor ukam Elbek Obidov şu o'zini binosidan bizga ajratgan şu beminnat xolis nega o'zi yordam sifatida bergan. Mana Yusufjon polvonimizni kichik toyimizni qilayotgan ehsonlari azizlar. Ota-onasi rohatini ko'rsinlar, yuzi bo'lsin. Qaylar mana men shundan bo'lsa ham shu bolajonlarimizga bergan pullarni mana shunaqa shu holatda mana shu to'plaganlar. İlahi şu ömrü uzak olup, ota-onasini hajlarga borib, o'zi ham bir yaxshi inson bo'lib, xalqimizga, yurtimizga, dinimizga bir yordam beradigan bir bolajon bo'lsin azizlar. Rossiya davlatida davolangan Muharram oy degan qizchamizni mana o'zi qo'li bilan yasagan sovg'asizda bizga yuborib qo'ygan. Shu namas. Qani? Mana azizlar, juda ham mana nima ekan. Endi buni Akmaljon o'zi sanab, chiroyli qilib taklif shu Telegram guruhimizga nima qilamiz? Hisobotni berib qo'yamiz, xudo xolasa. Azizlar, ana Alloh rozi bo'lsin. Ilyosbek, Asrorjon, Abdurahmonjon şu Yusufjon, Yusufqori, Ilyosbek ukamizda o'g'illari bo'ladi. Toshkentlik Xolida hoji onamiz jiyanlari bo'ladi bular, nevarasi bo'ladi. Hammalaringizga Alloh rozi bo'lsin. Azizlar, mana shunaqa mana ibrat uchun xolos bu yaxshilik albatta. Bu yerdagi bolajonlarimizni hammasi mana oqqonga chalingan bolajonlarimiz edi bu yerda. Muhammad Ali mana, Muhammad Ali, Imronbek, endi hozir juda ham hammasini ismlari esimda yo'q, lekin shu bolajonlarimizga siz azizlar sabab mana yordam berib borganmiz. Mana birgalikda mana. Bular bizni mana Janubiy Koreyadagi homiylarimiz, hamkorlarimiz mana Alloh rozi bo'lsin hammalaridan. Shu azizlar. Shu fondning asoschisi mana o'g'lim Nodirbek Azamov mana. Bundan 4 yil oldingi rasmi bu. Shu bolajon dunyosi xayriya fondini Janubiy Koreyada ham o'qib, ham ishlab shu fondga asos solgan. Mana hozirda xudoga shukr o'g'lim, kelinim, qizim, kuyovlarim hammalari shu Janubiy Koreyada tahsil olib, ham ishlab bir chiroyli hayotda yashayapti, Allohga shukr. Shu qo'llaridan kelgancha yordam beryapti hozir. Thank you.
yaşırgan unlarım. Anam göz yaşı gerzmez. Avazım yaşırgan unlarım.